Assalomu alaykum, Farg'ona, Qumtepa taxta bozor obunachilari. Bugun 18 noyabr 2025 yil, terak narxlarimiz bilan tanishtirib o'tamiz. 6 metrli to'sindan boshlaymiz mana. 6 metrli to'sinlarimiz baquvvat, holatlari zo'r. 190 ming so'mdan bularni qilib beramiz. Mana 5 metrli to'sinlarimiz yo'g'oni. Mana bu yo'g'oni. 190 ming so'm buni ham qilib beramiz, ko'kterak. Narigilar средний lari. Bularni 150 ming so'm qilib beramiz mana. 4,5 metrli to'sinlarimiz. Bularni 110 ming so'mdan qilib beramiz. Mana 4 metrli to'sinlarimizni 70 mingdan qilib beramiz. Baquvvatini 130 ming so'mdan qilib beramiz faqat obunachilarimizga. 6 metrli sarroblarni mana 75 mingdan qilib beramiz. Stropilani 50 ming so'mdan qilib beramiz. Yana mana 5 metrli mana to'sinimiz ham 150 ming so'mdan, bir xilda zo'ri. 5 metrli sarrobimiz bor mana. 60 ming so'mdan 5 metrli sarroblarimiz. Xarilarimiz bor 18 ga 18, 20 20 shunaqa. 100 ming so'mdan o'zi sotyapmiz. Obunachilarimizga 80 ming so'mdan metrini qilib beramiz. To'g'larimiz ham bor hattoki. Metrlidan assortilar juda ham ko'p. Mana shu 4 metrli to'sinlarimiz ham 70 ming so'mdan. Mana dahshat uchilari ham Mirza terak haqqoniy. Larimiz ham terilyapti mana. Vastalarimizni 15 ming so'mdan qilib beramiz bu garbillarni. Buni 10 ming so'mligi ham bor, 2 metrli. Mana terilish jarayoni vastamiz. Shunaqa sifatli materiallar zarur bo'lsa, bizga aloqaga chiqaverasizlar. Оптом narxlarda ishlarni tekis qilib bitkazib beramiz. Xohlasa sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.